Assalomu alaykum, akalar. Готовый variantda zavod, 0 пробег. Стартовый bahosi 5350 dollardan boshlangan Toyota RAV4 китайский сборка da. Yili 2025, объем 2 benzin. Пробег bo'lgani 28 kilometr. Mashinamiz full komplektatsiyada. Повторитель поворот, слепой зона, 360 kamera, бесключевой доступ, панорама, мультируль, голосовое управление, цифровой табло, электронный монитор, полоса держатель. Bo'lgani 28 kilometr. RAV4 yangilaridan so'raganlar uchun. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.